o'tayotgan oy o'zbekiston jinoyat kodeksiga shov shuvli o'zgartirishlar kiritish hamda yangi tahrirdagi jinoyat kodeksi muhokamasiga boy bo'ldi o'zbekistonda hokimiyat organlari vakillarining qonuniy talablariga bo'ysunmaslikka ommaviy da'vat qilish jinoyat kodeksiga kiritilishi jurnalist hamda blogerlarning xavotirlariga sabab bo'ldi nimaga aynan bu narsa mana shu yaqinda bo'ladigan saylov oldidan paydo bo'lib qolyapti bunaqa narsalar yangi jinoyat kodeksidan ayrim diniy motivlarning chiqarib tashlanishi iliq qarshilandi xudoga shukurki bu modda jinoyat kodeksidan chiqarib tashlanyapti bu juda yaxshi o'zgarish lekin o'zbekistonda hokimiyat vakillarining qonuniy talablariga bo'ysunmaslikka ommaviy da'vat qilish jinoyat kodeksi hamda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga kiritish to'g'risidagi qonunning senat tomonidan ma'qullanishi xavotirlar bilan qarshi olindi yangi qonun bilan jinoyat kodeksining ikki yuz qirq to'rtinchi moddasida hokimiyat vakillarining qonuniy talablariga bo'ysunmaslikka ommaviy tartibsizlikka fuqarolarga nisbatan zo'ravonlik qilishga ommaviy da'vat qilganlik uchun jinoiy javobgarlik belgilanadi qonun kuchga kirsa bu moddada aybdor deb topilganlar jarimaga tortilishdan tortib besh yilgacha qamalishi mumkin ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga esa quyidagi qo'shimchalar kiritilmoqda fuqarolarni qonunchilik talablarini bajarmaslikka yoki <laughs> buzishga ommaviy da'vat qilganlik fuqarolarni qonunchilik talablarini bajarmaslikka yoki buzishga ommaviy axborot vositalari telekommunikatsiyalar <laughs> tarmoqlari internet matnni nashr <laughs> etish yoki <laughs> boshqa shaklda ko'paytirish turlaridan foydalangan holda ommaviy da'vat qilganlik uchun jarima jazosi kiritiladi ushbu moddalarni buzganlarga qariyb o'n besh million so'mdan yigirma million so'mgacha jarima belgilanadi jurnalist abduqodir mo'minov ushbu o'zgarishlar aynan prezident saylovi arafasida kiritilayotganiga e'tibor qaratadi va bu so'z erkinligiga zid ekanligini aytadi nimaga aynan bu narsa mana shu yaqinda bo'ladigan saylov oldidan paydo bo'lib bu buna qolyapti bunaqa narsala o'ylayman bunaqangi qonunlarni qabul qilishi bunaqa ka narsalarni qarorlarni qabul qilinishi e, repressiyani boshlanayotganligini e, anglatadi o'tayotgan oyda shuningdek o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining yangi tahrirdagi qonun muhokamasi ham yakunlandi 2022 yil 1 yanvardan amal qilishi kutilayotgan ushbu qonun loyihasining muhokamalarga sabab bo'lgan muhim jihatlari nimalardan iborat bo'ldi yangi jinoyat kodeksidan diniy ayblovlarga oid 244 yuz qirq va 229 yuz yigirma moddalari olib tashlanishi jamiyat tomonidan iliq qarshilandi amaldagi jinoyat kodeksining ikki yuz qirq to'rt pirim uch moddasidagi diniy mazmundagi materiallarni qonunga xilof ravishda tayyorlash saqlash olib kirish yoki tarqatish yangi tahrirdagi qonundan chiqarib tashlanadi biroq ayni shu mazmundagi modda ma'muriy javobgarlik kodeksidan chiqarib tashlanmagan va fuqarolar ma'muriy javobgarlikka tortilishi mumkin ikki yuz yigirma to'qqizinchi pirim ikki moddasida diniy ta'limotdan saboq berish tartibini buzish ya'ni maxsus diniy ma'lumoti bo'lmay turib va diniy tashkilot boshqaruvi markaziy organining ruxsatisiz diniy ta'limotdan saboq berish xuddi shuningdek xususiy tartibda diniy ta'limotdan saboq berish jinoiy kodeksdan chiqarib tashlanmoqda toshkentdan advokat abduvohid yoqubov ushbu moddaning jinoyat kodeksidan chiqarib tashlanayotganini iliq qarshilagan biroq ushbu modda ma'muriy ishlar to'g'risidagi kodeksda saqlanib qolayotganliga e'tiroz bildirgan xudoga shukurki bu modda jinoyat kodeksidan chiqarib tashlanyapti bu juda yaxshi o'zgarish lekin ma'muriy javobgarlik kodeksida ikki yuz qirq birinchi modda pirim ikki diniy ta'limdan saboq berish tartibi buziladigan bo'lsa javobgarlikka tortish mumkin bo'lib qolyaptida hozir ham va bu holatga men noroziman advokat sifatida ham fuqaro sifatida ham sababi men oldingi ma'ruzalarda ham ko'p marta aytganman diniy ta'limotdan saboq berish tartibini buzish uchun javobgarlikka tortish uchun oldin davlat o'z bo'yniga o'z zimmasiga olgan majburiyatini bajarib qo'yishi kerak fuqarolar o'z uylarida ko'pincha qorilar qur'onni o'rgatishadi voyaga yetmagan bolalarga asosan o'sha holat bo'yicha javobgarlikka tortishyapti ushlab turib va buni hujra deb nomlab olishgan bu jarayonda nimaga bolalar o'sha sizlar aytgan hujraga borib ta'lim olyapti chunki ta'lim oladigan boshqa joy yo'qda diniy ta'lim oladigan na madrasa bor voyaga yetmagan bolalar uchun watch xalqaro inson huquqlari tashkiloti yangi qonunda demokratik islohotlar yo'lida to'g'anoq bo'layotgan qismlarni isloh qilishda yetarli ishlar qilinmaganini aytib chiqdi xalqaro tashkilotning aytishicha garchi loyihada bir qancha mo'tadil ijobiy o'zgarishlar bo'lsa ham so'z erkinligi namoyishlar o'tkazish va diniy erkinliklarni poymol qiladigan bir qancha moddalar saqlanib qolingan human rights chga ko'ra loyihadagi ayrim qismlarda huquqi xalqaro qonunlarda e'tirof etiladigan ayollar qiynoq qurbonlari lgbt vakillarini himoya qilish bo'yicha kamchiliklar mavjud xalqaro tashkilotlarning o'zbekistonda besoqolbozlikni himoya qilish talabi o'zbekiston ichida keskin e'tirozlarga sabab bo'ldi oliy majlis deputati rasul kusherboyev erkak bilan erkakning jinsiy aloqa qilishiga ruxsat bergan kunimiz o'lganimiz bo'ladi dedi demokratiya yo'lida inson tabiatiga mos bo'lmagan harakatlarni qo'llab quvvatlashdan bo'lak har narsaga chidash mumkin deb o'ylayman lekin erkak bilan erkakning o'zaro er xotin sifatida turmush kechirib munosabat qilishlarini hech qachon qabul qilolmayman va toki tirik ekanmiz o'zbekistonda bunday bema'ni harakatga qonunan ruxsat berilmasligiga ishonaman deb yozdi u o'zbekiston respublikasining amaldagi va yangi tahrirdagi jinoyat kodeksiga ko'ra besoqolbozlik jinoyat hisoblanadi va ushbu amalni qilgan shaxslar bir yildan uch yilgacha qamoq jazosiga hukm qilinishi mumkin